Assalomu alaykum jigarlar, qadri baland qadrdonlar. Mana Oltiariq suv markazidamiz. Sanatoriya Respublikanskiy Oltiariq Qiziltepa sanatoriyasi yonida suvlar sotilar ekan. 5 litr, 10 litr, gazli, gazsiz, o'sha mashhur suvlar. 38 gradusda issiq chiqar ekan. Xohlovchilar kirib bakalashkada olib ketishaverar ekan. Magazinchilarga оптом narxda ekan bu yerda. Mana bloklar ham sotilar ekan, 1 litrli. Газированный, без газированный. Hamza suvlari, hamma suvlardan bor ekan. Kelib olib ketaverasizlar, jigarlar. Videomiz ko'p odamlarga tarqalishi uchun поделиться, подписка bo'lib qo'yinglar.